alaykum qizlajonlar, qalisizlar, charchamay yuribsizlarmi? Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz qizlar. Bugun men sizlarga Nozimaxon tovarlaridan birini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Ya'ni bu ro'mollar hisoblanadi. Agar sizga shunaqangi ajoyib ro'mollar kerak bo'lsa, iltimos mana bu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Birinchi ro'molim jersey materialli, mana bunaqa ajoyib jinsiy rang, ya'ni ko'k rang hisoblanadi. Sireniviga yaqinroq desam bo'ladi, ajoyib rangi. Bu ro'mollar har kunlikka juda ham yaxshi, mayingina va tayyor ro'mol hisoblanadi. Bu ham Differenza Official degan brendni ro'mollariga oid. Qani boshlaymiz. Buni ichidan bonnet kiymasa ham bo'ladi, chunki bu boshda juda ham zo'r turadi. Endi men videoga bo'lgani uchun qilib ko'rsatyapman. Orqaga o'raladi. Har kunlikka juda ham zo'r, mayin va shunchaki olib o'rab ketishga juda ham yaxshi. Ya'ni bunga hech qanaqangi ignachalar bilan qadash yoki nimadirlar qilish shart emas. Mana bu boshda juda ham yaxshi turadi. Ko'rsatyapman sizlarga, har qanaqangi anaqa dvijeniyada ham yaxshi turadi boshda. Juda ham yaxshi ro'mol va juda ham udobniy. Har kunlikka juda yaxshi. Men istagan edim har kunlikka bo'lishi uchun shunaqa ro'mollardan menga berib ketdilar. Rahmat sizga kattakon, juda ham chiroyli ro'mollar ekan, juda ham mayin va har kunlikka zo'r. Bu ro'moldan qanaqadir stillar qilishni xohlasangiz, ya'ni mana bu tomonini olib qo'yib, mana bunday qilib o'rab, mana bu yerdan kirgizib qo'yamiz. Chunki bu sirpanib ketmaydigan material hisoblanadi. Va mana bu yerdan men bu qatlamdan tushayotgan qatlamini olib, bo'yinni yopish mumkin. Ya'ni mana bunday qilib bitta ignacha olamiz va shu ignachani mana bu yerdan kirgizib qo'yamiz. Mana olam guliston. Juda ham chiroyli rangi, juda ham yoqimli, har kunlikka zo'r. Quloq oldi ham, bo'yin ham yopildi bu stilda va azgina mana bu yerda mana bu o'ralgani uchun chiroyliroq ko'rindi. Ya'ni mana bu yeri, mana orqasi. Bunisi, mana bunisi esa ikkinchisi. Mana bunaqa ko'rinishda juda ham ajoyib ranglari. Повседневныйga azgina oqroq matolar qo'shilgan, qanaqadir необычныйroq, har kunlikka mos ro'mol. Yaxshi materiali, buni materiali ham jersey hisoblanadi. Hozir hamma qizlarimiz har kunlikka mana shu ro'moldan o'rab yuribdilar. Orqadan bog'lab olamiz. Bunisini anaqasi bu tomondan kelar ekan. Ya'ni unisi ro'mol mana bu kalta tomoni bu tomondan edi. Bunisini esa kalta tomoni bu tomondan kelyapti. Juda ham yaxshi materiali. Buni ham mana bunday qilib o'rasa bo'ladi. Kim juda ham ko'pchilik qizlar jag'ini yopib bo'yaydi dedim-ma. Bo'yaydi deyishga o'rganib qolibman. Jag'ini yopib o'rashga harakat qilishadi. Mana hattoki jag'ingizni yopib o'rasangiz ham igna qadash shart emas. Juda ham yaxshi ushiydi boshda. Mana har qanaqangi nima qilsa ham, harakat qilsa ham baribir boshda turadi demoqchiman. Mana yaqinroqdan ko'rinishi. Endi buni boshqacha stilda o'rab ko'ramiz. Ya'ni bu yog'ini orqaga tashlaymiz, bunisini esa mana bunday qilib tushiramiz-da. Va mana bunday qilib
yelkadan tashlab olamiz. Ya'ni bu ro'molni не обязательно orqasidan mundoq qilib tushirish, yelkani ustidan tashlab olsangiz ham juda ham yaxshi turadi, ko'rinadi har kunlikka bu joylarga. Men ko'pincha yoqtirmayman qanaqadir jaketlar kiyib olishni, просто yengil kiyinib olaman mashinada bo'lganim uchun. Shu sabab har xil narsa kiyib olgim kelmaydi-da, ro'molni ba'zida nakitka sifatida ham ishlataman mana bunaqa shaklda. Juda ham yaxshi ko'rinishi. Ko'rinishi juda ham chiroyli ko'rinadi mana shunda tashlab yursa. Bilmadim endi kimga qanaqa, menga yoqadi bunaqa. Nima qilish, o'zimni juda ham yengil his qilaman shunaqada yursam. Mana qizlar, sizlarga yoqdi degan umiddaman. Лайк басыңызды, абона болыңызды, обязательно заказ қылыңызды Nozmahon Telegram каналларын ва номерларын описаниеге жазып қалдырамын, комментарийге жапыштырып қоямын. Көпшілік таба алмай қалышады, YouTube-ны онша жақсы білмегендер. Шуның үшін күзетуді давам етіңіз. Сауалдарыңыз болса, комментарий қалдырыңыз, албатта жауап беремін. Кейінгі видеоларымды көрсеңізше, хайыр.